Kongul bursun deb deydi. Qanday ismlar o'qistar? Yaxshi o'zimam qiynalib ketdim yordam so'rashdan. Charchabiyman. Yordam so'rayveraman. Bolam uchun. Bolam sog'ayib ketish uchun. O'zim balamdir. Tengdoshlariga qo'shilib chopqillab yurishini shunchalar xohlayman. 6 oy bo'ldi mana borganimizga. Kelinglar deb chaqiruv qog'ozi kelgan, borishga imkonimiz yo'q. Nechinani to'xtatmanglar, to'xtatsalaring ahvol yanayam og'irlashadi degan. Allohimni bir sinov bu ya menim. Menga bergan bir sinov deb tushunaman. Allohim nimaki sinov bergan bo'lsalar, hammasiga chidayman. Bolam uchun, oilam uchun, turmush o'rtog'im uchun hamma sinovga chidayman. Bolam qo'sh ko'zga qarab qiynalib ketdi. Juda qattiq mazasi qochyapti hozirgi kunda. Xudoga bolamni tortib olmadiyman. Bardoshim yetmaydi deyman. Soatiga gapiraman shu gapimni. Har doim o'qiganimda aytaman. Screenshot qilib glavniga qo'yib olib. Bizlarning ko'p kishi, lekin asoslangan o'qilishdi. Bu suvcha kabilarlar men ishlamayman, birdaniga tamakalarga qo'yish mumkin-da. Menda Telegramda o'qilish shunday bo'ldi. Instagramda Amir bor. Sen menda podpischik bo'lgan, sen ham bo'ldingmi? Qayerda sina qo'zi? O'sha Telegramda o'tib yozaman. Abet qilish Telegramdan yo'q. Qayerda sotasan? O'zingizni olib rasmi pastiga va kimga kerak bo'lsa, masalan, Bekpul, yo'qmi, nomerimni tagiga yozib rasmini nima o'sha Telegram shopida? Instagramdan bo'lib, boshqa bir akkauntga nechta bo'ldi? Mana shunaqa. Men keyin urush. Mana